Yo, hammaga salom, sizlar bilan Rolex vlogimi. Короче, jigarlar, bugungi video roligimizda biz sizlar bilan birgalikda. Короче, mo Zолотой bir yashik ochib qo'yganman, topib qo'yganman, shuni ochamiz. Короче, tushgan оружиеda o'ynaymiz. Albatta, tushgan оружиеda o'ynaymiz, но noldan full oltigacha ko'tarilmaymiz. Shu oxirigacha o'ynaymiz. Mana shu оружиеda full olti bo'lib olib, agar ближний оружие bo'lsa, oldimizga bitta epkashga qo'yib olamiz, hech narsa qilmaydi. Так, albatta, так. Bitta ani go, nima tushadi deb o'ylaysizlar? Go! Броня, yo'q, броня emas, yana bitta ochamiz. Yana, yana, yana ber. Yana. Пулик золото, ближний оружие, demak oldiga epkashga olamiz, yana ochaverik. Iye, bular 3 marta ketma-ket berdi. Краска золото, ё-моё, почти full olti золото bo'lib o'ynaymiz ekan. Bo'ldi, boshqa bermaydi shekilli. Да, boshqa bermadi. Так, endi bularni to'g'irlab olsak, mana bu tayyor va nachat. Так, jigarlar, bu videoni nomidan bilsanglar kerak. Bir birisi Clash sal boshqachasi. Higlix nima shunaqa narsa. Ну да, ketdik. O ikkita spamdagi odam menimcha tirilmagan. Да, tirilmagan qolishi ham mumkin. Necha bilmadim. Otishmadim men hali hech kim bilan. Yon, i. On qaranglar, 4 kishi oxiridagi odamni otaman men har. Bittasi minus. Сразу. Hop. Keyingisi qani? Keyingisi emas, keyingilari to'g'rirog'i, брат lar. Так, shu o'rinda aytib o'tib ketay, bu video tagida, ya'ni описание sida Telegram kanalim bor. Telegram kanalida 10 ta МКшка золото berish bo'lyapti. Albatta o'tib qo'yinglar. Men esa mana yerda granat ochib, нок berishga harakat qilib ko'raman. 10 ta МКшка o'zgarish endi u oddiy bo'lmasa kerak. Shuni tushasizlar, описание ga o'tasizlar, kanal biosiga yoki описание ga o'tasizlar. Shunday bosasizlar, kirib ketadi. Sopur olish uchun eng arzon sopur deb yozib qo'yganman описание da. Hoppa. Chust kerak bo'lsa, chust ham Telegram kanalida bo'ladi. Ko'ryapsizlar, bitta ikkita hit tegib ketyapti. Mana yerda bitta kalamsh aylanyapti, men bilmay qolishim kerak просто uni. O'zim bilmay, ko'zim yumib turishim kerak to'g'rirog'i bu yoqqa o'tib ketish uchun. Hop. Bu otdi, bu yoqdayim. Kelishini qara bular. Kaskasi yo'q ekan, urvorsak bo'ladi bir amallab. Kaskasi yo'q, bitta hit tegib qolsa bo'ldi, bu нок уже bu. Bu yoqdagi ikkitasini ham amallab urib yuborsam keyin. Пулик ishlatmayapman nimagadir. Да, пулик ishlatmayapman. Пулик ishlatisham, ishlatishga vaqt ham bo'lmayapti-da, to'g'rirog'i. Chunki дальний faqat только дальний dan kelyapti bular. Mana yerdagi chiqsa bu yoqga. Ha, nima qilyapti? Ha, nima qilyapti? Iyoni, iyon. Так. Chiq. Chiq. Go, birga bir. Chiq, bittang chiq. Hech bo'lmasa, ha, urib yuborish kerak. Chiq, давай, mana chiqdim men. Yo'q. Chiq sen. Kallangni bur, kallangni. Kadi kallangni bur. Kadi. Granat otyapti menga. Ma granata. Buni beradi. Yoniga tushyapti-ku. Ha, всё bo'ldi. Hit. O, ikkalasini topsam endi. A, Google'ga kirib поиск ga yozib. O, mana. Kallada, kalla. Kalla chiqdi bechara. Kaskasi yo'qligi bularga alam qilyapti. Men chunsim faqat kaska beradi-ku. Так. O'tmaysanmi sherigingga? O, narigisini Google'ga kirib поиск bersa ham chiqmaydi bu nima ekan. Yomon yedi. Yomon yedi lekin chiq. Chiq o'g'lim. Hop, всё, пулик dami? Пулик otib yuboramiz a? Yo'q. Всё. Squad minus bir. Keyinchi birinchi катка miz o'zi o'xshasa zo'r ish bo'lardi. Unchalik cho'zib o'tirmasdik. Так, tu 5 ta kill, bitta bot. Красный, фиолка. Nima tushdi bundan? Броня, sahvi, раскид. Menga kerak. Mana 4 minglik narsani nimaga olgan bo'lsa, shunchalik бомж bo'lganda mendan so'ragan narsa berardi. Так. O, kaskas yo'q, bechorani bolasi nima tushgan ekan, hozir ko'ring. Normal, undan ham zo'r narsa bo'lgan bo'lsa edi bilan. Ayo, bu bot loot i o'zi meni ham o'ziga i. Qani u? Qani bu? Qani bu? Даже bot loot turibdi endi, u qayerga qarab qochib ketib qoldi? Amallaymiz. Boy bolamiz. Bosamiz gazini. Фиолка bu. Фиолка. Раскид. Раскид yo'q. Buni olish kerak. Так. Seyfga solib qo'ysam. Всё, buni. Всё. Kerak bu. Hech bir qilolmas ekan, minus olib chiqib yetishimiz kerak. Так, nima bu? Ну, всё. A, bo'ldi, bu uchun ishlash kerak emas menga bu yoqda. Ketdik, radga yuboramiz endi. Go. Hech qanaqa odam chiqmadi bular kelganimcha. Qo'limdagi narsani ko'ryapsizlarmi? Yomon qimmatda. Vo, shu itga tegdi menimcha. Odamga tekkanda tinkillardi. O'zimizga normal pozitsiya olishim kerak. Agar birga to'rt kila chiqmoqchi bo'lsanglar, eng birinchi o'rinda o'zingizlarga normal pozitsiya olinglar. Masalan, o'ng qo'lda yaxshi наклон bera olsanglar, o'ng tarafga o'tib olinglar. Короче, shuni chapda chap. Ya, nima qilyapti u? Bitta knop berib, granata o'ynab, David ursak zo'r ish bo'lardi. Buni loot etgan payt uramiz ekanda unda. O, как раз otordi. Granata bilan, granataga kilchatimizni ko'rsatib qo'yamiz hozir. Ayyo, qochib ketib qoldi bo'ldi. Bunga вообще farqi yo'q. Molik tashlab ketish kerak kerak. Harab o'lma, yaxshi o'lma. Joni uncha ketmadi. No, molik tashlab qo'ydim, hech bo'lmasa David bo'lar. Mana shu yerdan bir ikkita, uchta granat tashlab qo'yishim kerak yoki. Давай. Molik, molik bostirib tashlayman hozir. Molik granata bostirib yo'q qilib tashlayman bularni. Qaranglar, yarimta nok bo'ladi hozir. Aytdimmi? Так. David. Ikkitasi minus. Ham minus. Oy oy oy, headshot. Headshot plus to'pading. Miamiga o'tib olib. Granata, granata, полный tashlashyapti. Axir bular menga o'xshagan professional emas granata tashlash bo'yicha. Shuning uchun yana, yana. Molikda bo'lmasam, kiritgan payt tashlayveraman. Hop. Qani. Bunisiga granata molik tashlayveramizmi? I, yana, yana. Oo, endi barastor ikkita komanda minus qilib yubordim. Albatta buning uchun like bosib qo'yinglar. Keyingi qismi 300 ta yo'q, 300 tami. Fakt, по факту 270 ta likedan keyin chiqaraman keyingisini. No, gaz like bosib yuboramiz. Menga keyin pim tutatib yo'q qilib tashlaymiz hozir. Полный lootlab olaman hozir shu yerda. Bir ikkita skrinshotlar olish kerak lekin mana shu yerda. Bunaqa videoni ustiga qo'yishga yoki video yasataman yo skrinshot olaman ekanda shu yerda. Bunda красный lar ko'rinmay qolyapti-da. Ha, uni ikkalasi ham красный yonib turganda, чётки bo'lar. Bila, bunaqasiga olsam, mana ikkalasi ko'rinar ekan faqat. Bila, iPad kichkina qiladi, kichkina qiladi. Televizor olamiz endi keyingi safar. Kimdir yurtdimi deyman bo'sta, anaqada. Nomi nima, buni haromini? Bo'sta. Birinchi pismoni ochib сразу yo'q bo'lib qolishim kerak men bu yerdan, chunki o'sha normal narsa olib oldim, mana ularni lootlab. Yashil ko'pligini qaranglar, yana bila. Hop. Bala, it topganmi? Keladi hozir, yugurib. No, xuy sinim ketdi. Pismoni ochiq bu yerdan yo'q bo'lib qolamiz ana ding etib. Kelyapti anavi. Tetakni bolasi kelyapti bular. Пофиг, a, уже lootlaversak ham bo'ladi уже. Ha, bo'ldi, всё, ketdik. Пофиг, kelmaydi u. Farqi yo'q unga. Давай, ochib, lootlab yo'q bo'lib qolamiz bu yerdan. Ne, yo'q bo'lib qolamiz birinchi. 3-soatdan yo'q bo'lib qolgandik. Gruda, gruda ber. Munchasi sochyapti. Sletik. Gruda ber. Bunisidan gruda ber. Gruda. Nice. 128lik berdi. Kamda bu. Voy. Bo'ldi, уже bu yerdan ting etib yo'q bo'lib qolsang bo'ladi. 3 million 900 bilan kirib 600 ming olib chiqib ketdi. Kamda bu. No, baribir пофиг. Ammo bola kelmasa endi. Hop. Keldi. Kelishga aql yetmasa ham kerak. Yig'idimiz qayerda o'zi bizda? Boss yonida ekan, как раз. Boss yoniga borib olaylik, onasini. Mini boss, basi, boti, bati, bamjari. Jigarlar, sizlarga tekinga 10 ta MKch золото kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta Telegram kanalimga o'tib qo'yaverasizlar bemalol. Telegram kanal biosda yokida описание ga tashlab qo'yaman, bemalol o'tib maza qilasizlar. 10 ta MKch золото haziltakan narsa emas. No, ketdik bo'ldi yig'itga. Qancha minus olib chiqdi deb o'ylaysizlar hozir? Masalan, 350 ga 3 qo'shing desa, 180 ta. Нормально, 8 ta kill, bitta qanaqadir bot, qanaqadir anaqa. Ну, давайте shularni sotib yuborib, закуп qilib, boshqa qilib, сразу nima keys ochaveramiz. Qo'ysinim. Balans to'plash qiyin emas. Hech bo'lmasa bitta золотой berar. Давай. Lotereya bor. Boz, bir, tap, tap. Uchta, uchtaga yetar ekan. Hech biri bermadi. U bermasligi aniq ham edi o'zi. Ничего, братва. Albatta video yoqqan bo'lsa like va подписка bosib qo'yinglar. Keyingi 7 mingtaga ozgina qoldi. 7 mingta keyin сразу 10 mingtaga harakat qilib. Yangi yilgacha 10 mingta bo'lishimiz kerak. Albatta like va подписка bosib qo'yinglar. Yana videolar sizlar ko'rib ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sizlar bilan Rolex Bagman bo'ldi. Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Hammaga xayr.